Salom do'stlar, sizlar bilan birgalikda Islom, mani yonimda do'stim Nurlan. Salomlashib qo'y. Assalomu alaykum do'stlar. Mana yalang'och yuribdi bu, kiyimini chiqarib olib. Bo'l, birinchi rubindan o'taylik. Mana bu yerga kir. Bo'l. Ar to'xta, bu o'tib olsin. Bo'l. O't bo'l. O't. Bor, yur yur. Mana bu yerni bos. O, bo'l. Yur, ketdik. Bu yerdan o'tib qolmasak. Bo'lgani, vo, bu da o'tib ketaylik. Hozir. O't o't o't. Vo. Voy, men hamma bizning izimizdan kelyapti. Hatto men yashil bo'laman. Yo'q. Sen ham yashil bo'l, sen ham izga qaytib. Keyin sik deganni bos, o'tirib yurasan. Minni bos, suqiydi. Bu yerdan turaylik, bo'l, kutib turaman seni. Bo'l. Yur, ketdik, tez. Mana budan o'tdik. Bu yer esa mana kirdik bunga ham. Bo'l, ko'kni bosib turaman. Yur. Tez. Bo'l, yur yur. Ana undan sirg'anaymiz budan. Bos shuni. Bo'l, bos ko'kni. Yur. Ha, bor. Yur, ketdik. O'lib qolma. Endi men qizil bo'laman, sen ko'k bo'l. Bo'l, o'tib ket. Bo'l, ketdik, yugur, yugur, yugur. Yugur, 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 yugur. Mana bundan ham o'tdik. Keyingisi. Bo'l, yur, ketdik. Tarma. Bo'l, tur, tur, tur. Shu yerda. Bo'l, turib turaman. O'lib qolaman hozir. O, yo'q. Mana bu yerda bu bosib turibdi. Bular ham bir o'ltirib yubordi meni. Bo'l. Bo'l, bostir. Bostiraman men. O'pib turaman unda men ham. Ketdik. Bo'l. Yur, ketdik, ketdik. Shu yerda tur, shu yerda tur. Qimirlama, bo'l. Bo'l, bostiraman, o't o'zing. Sekin o't. Do'stlar, kanalga obuna bo'ling, like bosing, kommentariy yozing. Yalang'och do'stim o'tib bo'ldi mana, endi men o'taman. Bosdingmi? Yur yur. Bosim bosim. Nimaga kelyapsan? Yalang'och do'stim kutib turibdi u yoqda. Mana qo'yib yuborma. Yur, ketdik. Bo'l. Men ko'kda o'tib turaman. Sekin o't, bu yerda o'rtada suvlar bor. Sekin o't. Boshidan o'tasanmi? Men unda o'taveraman. Keyin sen o'zing chiqib ketasan. Izda yo'l turibdi, kutib turib edi shu yerda. Hop hop hop. Lekin men bu yerdan qanday qilib o'taman? Bu yerga ham ikkita odam kerak. O, muzika bor ekan. Endi bu yerda respawn qilishimiz kerak. Qani unda voy chiqib ketayin deb turibman-ku men. Respawn bosaylik. Mana chiqdim. Kutib turibsan bu yerda. Böyle. Yo'q, bo'ldi, respawnni bosib chiqib ket. Respawn. Ket. Keyingisidan o'taylik. Ha, mana bu chetga kir. Chetga. Mana bu yerda o'tir, nima qilib yuribsan? Voy, rasmga tushirib yuboribman-ku men. Bo'l, yur, ketdik. Bo'l, bos. Uch odam kir. Kir. Respawnni bos yana. Bo'l, kir. Kutib turibman, tez. O, men o'ynayman, o'ynayman. Sakrab-sakrab o'ynayman. Sakrab-sakrab o'yn. Unda keyingisidan o'taveraylik. Men ham respawnni bosay unda. Mana boryapman yoningga. Qaysiga kelgan edik? Bo'l. Yur. Boshlanib qolsin. Man kel, shu yerdan o'taylik. Mayli, mayli. Kirmayaptimi? Ha. Respawnni bossak, unda do'stlar bilan xayrlashishimiz kerak. Do'stlar, kel, qayoqdasan? Qani ayt. Qayerdasan? Mana, kel. Bu yerga tur. Do'stlar, bu videoni endi tugatadigan vaqt keldi. Barchangizga xayr, sog'-omon bo'ling. Nurlan, oxirgi so'zing? Hayır. Ketdik. Barchangizga xayr.